O'rmondagi ziyofat. Anvar Obidjon. Sher oshxona ochibdi o'rmonda bugun, yovvoyi va xonaki hayvonlar uchun. Pishar turli taomlar qozonda jaz-jaz. Bo'rivoy o't qalovchi, quyon bosh oshpaz. Yumron qoziq masalliq tayyorlashda band. Ho'kiz bobo qorovul, echki ofitsiant. Oshxonaki hashamdor, ko'rinmaydi gard. Eshikka xat yozilgan, tuyog'ingni art. Birin-ketin hayvonlar keldi har yondan. Tog' qishloq yaylovdan hamda o'rmondan. Xo'rrandalar behisob, zo'rg'a yetdi joy. Kuchuk suyak buyurdi, maymun achchiq choy. Mushuk dedi keltiring sutga to'rg'ab non. Yo'qmi sizda mabodo yangiroq sichqon? Tulkivoy der bugun sal tashqari sovuq. Menga qaynoq kakao va tirik tovuq. Qo'zi beda so'radi olmaxon yong'oq. To'ng'iz esa buyurdi chirik oshqovoq. Talab qildi buzoqcha kunjara, somon. Yoqib tushdi kirpiga chag'ir suv ilon. Ishtahadan nolimay suli kavshar ot. Ikkilagan baqani yedi begemot. Menga hang ham qarang deb baqirdi eshak. Sekingina dedi fil bir tonna hashak. Xo'p yayrashdi hayvonlar bo'lib jamuljam. Faqatgina toshbaqa edi bunda kam. Toshbaqa ham uzoqda ko'rindi ana. Afsuski u kelguncha bekik oshxona.